Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Bahroma Sevara. Men Data o'quv markazining ofis dasturlarida ishlash kursida o'qib kelyapman. Bu kursda men hozirga kelib Word, Excel dasturlarida ishlashni o'rganib kelyapman. Hozir sizlarga Excelda bir gipermarket to'g'risida ozgina formula bo'yicha ishlab narsa chiqarib berishni o'rgatmoqchiman. Hozir bu yerda biz Tomaris gipermarketidagi mahsulotlarimizni bugungi holatda yaroqli yoki yaroqsiz holatdaligini tekshirib olamiz. Buning uchun biz hozirgi holat yacheykasiga o'tib olamiz. Shunda сегодня формуласы orqali yaroqli yoki yaroqsizligini aniqlab olamiz. Keyin yesliyni qo'yamiz. Qo'shib kelgan sanasiga qo'shamiz. C4-chi yacheykaga D4-chi yacheykani qo'shib olamiz. So'ng undan ayiramiz bugungi kunimizni. So'ng o'rta havus ochib, shundan katta bo'lsa agar 0 dan bizga yaroqli degan yozuv chiqsin deymiz. Agar 0 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, yaroqsiz degan yozuv chiqsin. Deb havus yapamiz. Ana yaroqsiz degan chiqdi. Mahsulotimiz demak yaroqsiz ekan. Endi shuni pastga tortib boramiz. Qolgan mahsulotlarimizni yaroqli yoki yaroqsizlik holati kelib chiqdi. Endi bunda agar yaroqli mahsulotimiz bo'lsa ko'k rangda yoki yaroqsiz bo'lsa yashil rangda chiqsin deish uchun buni avtomatik tarzda oldin belgilab olamiz. So'ng uslubni format ribaga kirib, text sadirjitga kiramiz deb bu yoqdan o'zavatlisini tanlab avtoga kirib ko'k rangni tanlaymiz. Keyin bu yoqdan yaroqli tanlaymiz. Ana endi yaroqsiz mahsulotlarimiz yashil rangda chiqishi uchun yana bu yoqqa kiramiz. Text sadirjetga kirib undan rangini yashilga qo'yib olamiz. So'ng bu yoqqa yaroqlini belgilaymiz. Mana ko'rganingizdek bu yoqda yaroqsizlar qizil rangda, yaroqlilar yashil rangda chiqib oldi. Men bu yog'ini agar kunini o'zgartiradigan bo'lsak, avtomatik tarzda bu yog'i ham o'zgaradi. Mana azizlar, sizlarga ko'rsatib bergan narsalarim shulardan iborat edi. Agar siz ham qiziqqan bo'lsangiz, Data o'quv markazining ofis dasturlari kursiga kelib siz ham o'rganishingiz mumkin. Men o'quv kursini boshlaganimga 2 oy bo'ldi. Shu oyda oxirlarida darsimiz yakunlanadi kursimiz. 2 oy mobaynida biz yangi akkauntlar ochishni, o'zimizni akkauntimizni ochishni, Wordda, Excelda ishlashni, har xil formulalar bilan ishlashni o'rgandik. Keyin Word ichidagi biz bilmagan yangicha qurilmalarning haqida, 3D modellarni yaratish bo'yicha shular haqida o'rgandik. Data o'quv markazida boshida kelganimda juda ham menda yaxshi taassurotlar bo'ldi. Bu yerning atmosferalarini, o'qituvchimizni dars jarayonlari hammasini ko'rib menga juda ham ma'qul bo'ldi. Bu yerga Data o'quv markaziga kelib dunyoqarashim o'zgardi, yaxshi tomonlarga o'zgardi. Ancha kompyuterni uncha bilmasdim kelganimda. Hozir ancha muncha bilaman, Word, Excel dasturlarida ishlashni bilaman. Domlam ham juda ham yaxshi dars o'tadilar, Temur Madrahimov. Ularning darslari ham menga juda ham yoqadi. Juda ham yaxshi tushuntirib, yaxshi dars olib boradilar. Ota-onamga rahmat aytaman, bu yerga olib kelib meni o'qitishayotgani uchun. Undan tashqari o'qituvchimiz Temur Madrahimovga ham kattakon rahmat aytaman. Darslarni juda ham qiziqarli va mazmunli tarzda olib borganlari uchun ularga ham katta rahmat aytaman. Data'ga tilaklarim bundan ham yuqori natijalarga erishsin, o'quvchilari bundan-da yuqori bo'lib, undan-da ko'payishini xohlayman. Yana ham yaxshi bilimlar berish bo'yicha ham yana ham kengayishini xohlayman. Meni ko'rib turgan boshqa odamlarga shu Data'da kelib, shu yerda o'qishini tilab qolaman, chunki bu yerda juda ham yaxshi atmosfera, o'qituvchilarning saboqlari, darslari juda ham qiziqarli va yaxshi olib borinadi. Qolganlarga ham taklif etaman shu Data'da kelib o'qishlarini.